Senga aytyapman, bu yerga taklif qilinmagansan. Hoziroq barimdan tuyog'ingni shiqillat. Jo'na. Yana ichimlik bering va men ketaman. Salom, yoqimtoy. Men bilan hoziroq ketishingni so'rayman. Menga qarang, oyimcha, bu meni qiziqtirmaydi. Yaxshi, unda tezlashamiz. Qani tur, tura qol, ketish kerak. Ha, shalviragan tirnoqlar nimasi endi? 40 dan oshgan rosamoxa uchun odatiy hol. Buni istamagan bo'lardim. Agar chirigan peshonangdan darcha ochib qo'yishimni istamasang, yana qayta o'ylab ko'r. Life is a mystery. Qanday qilib dunyoni qutqarib qolishni bilmayman, ammo sen buni uddalaysan. I hear you Menga ishon, qahramon emasman. Sen X odam bo'lgansan. feels like Sen esa ularni eng zo'ri eding. Home. Aynan shu haqda aytyapman. Takrorlanmas harakatni sekinlashtirilgan ketma-ketligi. Hayoting qil ustida bo'ladi. Kim biladi, balki omon qolarsan yo til tortmay o'larsan. Qani, boshladik. Olg'a!